Hurmatli tinglovchi, temir yo'l transporti asoslari fanining navbatdagi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzusi temir yo'l transportida energetika ta'minoti va harakat vositalari. Ushbu mavzu bo'yicha quyidagi savollar ko'rib chiqiladi. Ta'minot qurilmalari jamlanmasi, tok turlari va temir yo'llarda qo'llanilishi, bekat va perigondagi tok turlari, doimi va o'zgaruvchan tok yordamida tortuv turlari, temir yo'llarda elektrli tortish asoslari. Tortish turlari va ularning tavsifi, qo'llash asoslari, elektrik tortish tizimi, elektrovozlar, ularning turlari va tavsifi, lokomotiv xo'jaligi, poyezdlarga lokomotiv xizmatini tashkil qilish turlari. Temir yo'l transporti mustaqil davlat hamdo'stligi davlatlarining elektr stantsiyasida ishlab chiqariladigan elektr energiyasining 7%dan ko'prog'ini iste'mol qiladi. Elektr energiya asosan poyezdlar tortishga va qisman notortuvchi, ya'ni depo, bekat, ustaxona va nohiyalar iste'molchilari ta'minotiga ishlatiladi. Texnikaviy foydalanish qoidalariga ko'ra temir yo'llarda elektr ta'minoti uskunalari quyidagilarni ta'minlashi kerak. Belgilangan massa, tezlik va oraliq interval bilan talabiy miqdorda poyezdlar harakatining betinimligini va xavfsizligi. SMB qurilmalari, aloqa va hisoblash texnikalarini birinchi toifali iste'molchi sifatida ishonchli ta'minoti va barcha temir yo'l transporti iste'molchilarini ishonchli ta'minlash. Ushbu rasmda, chizmada biz elektrlashtirilgan temir yo'llarda elektr ta'minotini tuzilishini ko'rishimiz mumkin. Yirik issiqlik, gidravlik va atom elektrostansiyalarda 6 dan 21 kilovattgacha kuchlanishli 3 fazali o'zgaruvchan tokli elektr energiya ishlab chiqariladi. Elektr energiya nim stansiyalarda liniya uzunligiga qarab 750 kilovattgacha oshirilgan kuchlanish bilan yuqori kuchlanishli elektr uzatish liniyalariga uzatiladi. Iste'molchiga yaqin joylardagi transformator nim stansiyalarda kuchlanish 110-220 kilovattgacha pasaytiriladi va tok yuqori kuchlanishli nohiyaviy tarmoqlarga beriladi. Temir yo'l o'zgarmas yoki o'zgaruvchan tok tizimida elektrlashtirilishi mumkin. Biroq ikkala holatda ham elektrli harakatlanuvchi tarkiblarda o'zgarmas tokli tortish motoridan foydalaniladi. 3 fazali o'zgaruvchan tokli tortish tizimi rivojlanmadi, chunki yaqin joylashgan 2 faza kontakt tarmog'i simlarini o'zaro izolyatsiyalash juda murakkab. Elektrli harakat tarkibi 1 fazali o'zgaruvchan tok bilan ta'minlanib, uni bevosita lokomotivning o'zida o'zgarmas tokka o'zgartiriladi. O'zgaruvchan tokli lokomotivlarda 1 fazali tortish motorlarini qo'llash 50 Gertz sanoat chastotali kuchlanish chastotasini 2-3 marta pasaytirilgandagina mumkin bo'ladi. O'zgarmas tok bilan elektrlashgan temir yo'llarda tortuvchi nim stantsiyalar 2 asosiy funksiyani bajaradi. Keltirilayotgan 3 fazali tok kuchlanishini pasaytiradi va uni o'zgarmas tokka aylantiradi. Ushbu maqsadlarda transformatorlar, to'g'rilagichlar va boshqa qurilmalardan foydalaniladi. O'zgaruvchan tokning barcha qurilmalari tortish nim stantsiyasining ochiq maydonida, to'g'rilagich va qo'shimcha agregatlar esa
yopiq binolarda joylashtiriladi. Elektr energiya tortuvchi nim stantsiyalardan ta'minot liniyalari orqali kontakt tarmog'iga uzatiladi. Lokomotivning tok qabul qilgichlarida kuchlanishni kerakli darajada ushlab turish uchun tortish nim stantsiyalari bir-biriga yaqin masofada joylashtiriladi. Katta toklarni uzatish uchun esa kontakt simlarining kesim yuzasini oshirishga to'g'ri keladi. O'zgarmas va o'zgaruvchan tokda elektrlashtirilgan liniyalarning kontakt tarmoqlarini tutashtirish maxsus jihozlangan temiryo'l stantsiyalarida amalga oshiriladi yoki tortuvchi kuch sifatida o'zgarmas va o'zgaruvchan tokda ishlovchi yoki ta'minotli elektrovozlar ishlatiladi. Kontakt tarmoqlari havo osmalari shaklida bajariladi. Lokomotiv harakatlanganda tok qabul qilgich kontakt simlaridan uzilmasligi lozim. Bo'lmasa, tok olish buziladi va sim yonib ketish ehtimoli bo'ladi. Kontakt tarmog'ining ishonchli ishlashi ko'pchilik hollarda simning osilib turishi va tok qabul qilgichni simga bosishiga bog'liq. Perigova bekatlarda chetki yo'l o'qidan kontakt tarmog'i tayanchining ichki chetigacha bo'lgan masofa 3100 mm'dan kichik bo'lmasligi kerak. Mavjud elektrlashtirilgan liniyalarda hamda yangi elektrlashtirilgan liniyalarda o'ta qiyin sharoitlarda yo'l o'qidan tayanch ichki chetigacha bo'lgan masofa stantsiyalarda 2450 mm'dan va perigonlarda 2750 mm'dan kichik bo'lmasligi kerak. Temir yo'llarda poyezdlar harakati tortuvchi harakat tarkibi yordamida amalga oshiriladi. Ular lokomotivlar va motor vagonli harakat tarkibidan iborat bo'lib, keyingisi motorli va tirkama vagonlardan tuziladi. Dastlab lokomotivlardan yoqilg'i yonishida hosil bo'ladigan issiqlik energiyasi mexanik tortuvchi energiyaga bug' qozoni va bug' mashinasi yordamida aylantirilar edi. Bunday lokomotivlarni parovoz deb atardilar. Keyinchalik bug' mashinalar o'rniga takomillashgan issiqlik dvigatellari, dizellar va gaz turbinalari kirib keldi. Transport texnikasining keyingi taraqqiyoti avtonom bo'lmagan lokomotiv va motorli vagonlarning yaratilishiga olib keldi. Avtonom lokomotivlardan farqli o'laroq, bunday noavtonom lokomotivlarda boshlang'ich energiya tashqi manbalardan berilardi. Elektrovozlarda texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlash xarajatlari avtonom lokomotivlarga nisbatan arzon. Bajaradigan ishiga qarab yuk, yo'lovchi va manyur lokomotivlari farqlanadi. Agar g'ildirak juftlarining soni 6 tadan oshmasa, bunday lokomotivlar bir kuzovli qilib ishlanadi va ular bir seksiyali lokomotiv deb ataladi. Temir yo'llarda og'ir poyezdlarni tortishda bir necha lokomotivlarni birgalikda ishlatish keng qo'llaniladi. Shuning uchun ham aksariyat elektrovozlar va teplovozlar ko'p birlik tizimida ishlash uchun moslab quriladi. Elektrli harakatlanuvchi tarkib elektrovoz va motorli vagonlardan iborat. Tok turiga qarab o'zgarmas tokli va o'zgaruvchan tokli hamda ikki xil tokda ishlaydigan elektrovozlar va elektr poyezdlar farqlanadi. Teplovozlar xizmat turiga qarab yuk tashiydigan, yo'lovchi tashiydigan va manyur turlarga bo'linadi. Teplovozlarda birlamchi dvigatel sifatida dizel qo'yiladi.
Agar dizel vali to'g'ridan to'g'ri g'ildirak o'qlari, bundan tashqari valni aylantirish tezligi uning quvvatiga mutanosib, ya'ni dizelning quvvati qancha katta bo'lsa, tezlik ham shunga yarasha bo'ladi. Lokomotiv xo'jaligi temir yo'llarda tashish ishlarini tortish vositalari bilan ta'minlash va ularni texnik talablari bo'yicha saqlash ishlarini olib boradi. Bu xo'jalikning asosiy qurilma va inshootlari, lokomotiv depolari, lokomotivlarning ayrim uzellarini ta'minlash bo'yicha ixtisoslashtirilgan ustaxonalar, texnik xizmat ko'rsatish punktlari, lokomotivlarni ekipirovka qilish va brigadalarni almashtirish punktlari va zaxiradagi lokomotivlar bazalari kiradi. Lokomotiv deposi lokomotiv xo'jaligidagi asosiy ishlab chiqarish birligi bo'lib, ular uchastka saralash va yirik yo'lovchi stantsiyalarida quriladi. Brigadalarni almashtirish punktlari uchastka stantsiyalarida tashkil qilinadi. Lokomotiv brigadalarining me'yoriy beto'xtov ishlash vaqtini hisobga olib joylashtiriladi. Ekipirovka punktlari depo maydonida joylashtiriladi. Ekipirovka bu demak lokomotivlarni suv, yoqilg'i va demak qo'shimcha kerakli demak jihozlar bilan ta'minlash hisoblanadi. Lokomotivlarga texnik xizmat ko'rsatish punktlari, lokomotiv depolarida lokomotivlarni ortga qaytarish va ekipirovka qilish punktlarida joylashadi. Elektrovoz va teplovozlarni mashinist va uning yordamchisidan iborat lokomotiv brigadalari boshqaradi. Lokomotiv haydovchilarining ish vaqti 7-8 soat bo'lishi, juda zarur hollarda esa 12 soatdan oshmasligi kerak. Texnik ko'rikdan o'tkazishning asosiy maqsadi harakatdagi lokomotivlarni doimiy kamkorsiz yaxshi holatda saqlash va detallarni tez ishdan chiqishini kamaytirish, ish muddatini oshirish, uning har doim ishga tayyor bo'lishini hamda puxta va xavfsiz ishlashni ta'minlash, yoqilg'i va moylash materiallarining kam sarf etilishiga erishishdan iboratdir. Hurmatli tinglovchi, e'tiboringiz uchun rahmat.